Donishmand xalqimiz orasida hunarli xor bo'lmas degan ajoyib naql yuradi. Dar haqiqat, hunarmand kishilar azal-azaldan millat ko'rki va g'ururi bo'lib kelganlar. Ular izzat-ikromga, hurmatga loyiq topilganlar. Ularning sa'y-harakati bilan oddiygina matolar, iplar, hattoki qum va loyga ham jon kirgan. Ayni paytda ham soha kishilarga e'tibor va katta ahamiyat berilyaptiki, bu o'z navbatida ichki va tashqi bozorlarni benazir hunarmandchilik buyumlari bilan boyitilishiga olib kelmoqda. Ravshanjon bilan maslahatlashib, mana shu korxonamizni boshlig'i bilan kelib sharoit bilan tanishib, 4 yil oldin mana shu korxonani tashkil qildik. Buni tashkil qilganimizda 10 kishi ish boshlaganmiz. Hozirgi kunda xudoga shukr 50 dan ziyod ishchilarimiz bor. Hammasi maishatda ishlab, mehnatiga yarasha haqqini olib, ro'zg'orini tebratyapti. Rishton qadimdan usta hunarmandlar makoni bo'lib kelgan. Rishton kulolchiligi bo'yicha ajoyib maktab yaratilganki, xalq amaliy san'atida kulolchilarning alohida o'rni bor. Tadbirkor Ravshanjon Tojiddinov Rishton kulolchilari orasida o'zining betakror salohiyati bilan ajralib turadi. 10 yoshidan shu hunar sir asrorlarini o'rganishga kirishib, surorlarda o'ziga xos maktab yaratgan. Qum va loydan san'at asari darajasida buyumlar yasash mahoratiga ega bo'lgan Ravshanjon chin ma'noda o'z kasbining ustasidir. 2016 yildan beri mana shu Koron firmasi bilan ishlab kelyapmiz, Ravshan akam bilan. Mana kulolchilik mahsulotlarini yetkazib berishyapti bizga. Biz bu kulolchilik mahsulotini olib Rossiyaga, Tojikiston respublikalariga eksport qilyapmiz. Bolaligidan kulolchilik buyumlari yasab, ularni bozorda sotib tirikchilik mashaqqatlarini boshdan kechirgan tadbirkor ayni paytda mehnatlari mevasidan bahramand bo'lmoqda. Koron kulolchilik korxonasida 60 nafar shogirdlari bilan yelkama-yelka turib ishlashdan, izlanishdan charchamaydi. U loydan yangi va yangi buyumlar yaratadi. Ularga nozik did bilan sayqal beradi. Legendlarga buyuk allomalarimiz simolarini ustalik bilan joy eta olganki, ular sizga go'yo tirikdek boqib turadilar. Ranglar uyg'unligidan esa ko'zlar quvnab ketadi. Ravshanjon Tojiddinov viloyat, respublika miqyosida o'tkazilgan bir nechta tanlovlar sovrindori. U o'z asarlari bilan nafaqat diyorimiz, balki Xitoy, Isroil, Germaniya, Latviya, Polsha va boshqa ko'plab davlatlarni kezib chiqqan. O'zbek kulolchilik durdonalarini ellar aro namoyish eta olgan hunarmanddir. U kulolchilikda to'plagan boy tajribasini shogirdlari bilan birga baham ko'radi. O'zaro fikrlar almashadi va shogirdlari muvaffaqiyatlardan hamisha quvonadi. Mana 3 yil 4 yil bo'ldiki, mana hozir 60-70 nafar ishchi o'g'il qizlarimiz bilan birgalashib yonma-yon ishlab kelyapmiz. Bizni ishxonamizni o'zlaring ham ko'rdilaring. O'g'il qizlarimiz keraklicha mutaxassisga ega, qo'llari gul, mahsulotlarimizni mana ko'rib turganimizdek chet elga yoqadigan holatda mahsulot ishlab chiqaryapmiz. Mahsulotimiz mana hozir biz ham kulolchilik ham tadbirkorlik yo'nalishida ketyapmiz. Sababiki mahsulotimizni biz o'zimiz ishlab chiqarib, o'zimiz olib borib sotishimiz ham ishlab chiqarishingiz, hunarmandchilik yo'lida ishlab chiqarish hunarmandchilikka to'g'ri kelibdi. Olib borib sotishingiz tadbirkorlikka. Hozir ikki holatda tadbirkorlik hunarmandchilik yo'nalishida hozir faoliyat ko'rsatib kelyapmiz. Mana mahsulotlarimizni Qozog'iston, Rossiya, Isroil davlatiga eksport qildik. Qolaversa mana hozir Koreya ham qiziqish qiziqib turibdi. Balkim Koreya bilan ham shartnoma qilib qo'ysak, Koreyaga ham eksport qilish niyatida bo'lib turibmiz. Menimcha xalqimizning oldida o'zimizni ko'rsatishimiz kerak. Nimaki bunaqangi sharoitda hali tadbirkor bilan hunarmandga bunaqa sharoit hech qaysi bir davlatda qilib berilgan ham yo'q. Mana kerak bo'lsa internetdan orqali kuzatishingiz mumkin. Hech qaysi bir davlatda bunaqa sharoit qilib berilgan yo'q. Menimcha biz o'zimizni ko'rsatadigan payt keldi. Xalqimizni oldida, yurtboshimizni oldida o'zimizni ko'rsatadigan payt keldi. Farzandining yutuqlarida otasi Rafiqjon aka, onasi Sofiyaxon opaning duolari bor. Turmush o'rtog'i Nohidaxon, farzandlari Nozimaxon, Oybekjon otabeklar esa uning ilhom farishtalaridir. Otadagi ijodkorlik, hassos qalb o'g'li Oybekjonga ham yuqqan ekan. Farqi otaloy bilan o'g'il esa qalam va qog'oz bilan ijod qiladi. Bunyod qilar kimlardir, vayron qilar kimlardir. Bunyod qilar o'z yurtiga deb, vayron qilar nafsiga deb. O'z yurtini obod qilgan el ardog'ida yuradi, nafs yurida vayron qilgan oqibatini ko'radi. Bunyod qilsang yurtingga deb, vayron qilsang nafsingga deb. Bunyod qilsang yurting gullab yashnaydi, vayron qilsang yurting o't ichida qoladi. Koron kulolchilik korxonasidan sayohatchilar otma uzilmaydi. Viloyatimizning shahar va tumanlaridan, qo'shni viloyatlardan,
Gohida esa chet davlatlardan ham kulolchilik san'atiga qiziqqan kishilar kelib turishadi. Tashrif buyurganlar usta kulolning qo'l ishlaridan hayratlanadilar. Unga tasannolar aytadilar. Sehrli va mo'jizali hunar egasi Ravshanjon Tojiddinov usta kulol degan sharafga maqomga loyiq hunarmanddir. Uning yaratgan asarlari uylar to'ridan, qalblar qo'ridan joy olgan va bu ishlari mangulikka daxldordir. Istiqlol yillari bezavol esayotgan diyorimiz kundan kunga rivojlanib, chiroyiga chiroy qo'shilmoqda. Go'zal va provoqor inshootlari, zamonaviy va ko'rkam turar joy binolari, dam olish va istirohat bog'lari bilan taraqqiyotning yuksak cho'qqilariga ko'tarilayotgan yurtimizda ishbilarmon kishilarning safi ham oshib borayotir. Yosh ishbilarmon Shukrullo Sulaymonov ham ana shunday tadbirkorlardan biri. U yosh bo'lishiga qaramay, Qo'qon shahridagi bowling mas'uliyati cheklangan jamiyatini mohirlik bilan boshqarib kelmoqda. Ko'p yangiliklar qildi. Shahar uchun yangiliklar endi yaratmasangiz, tadbirkorlikda nima desam bo'ladi? Tadbirkorlik to'xtab qoladi. Faqat yangilikdan iboratda tadbirkorlik xizmat ko'rsatish faoliyati. Endi xudo xolasi kelajakda bundan ham kattaroq ishlar bilan shu tadbirkorligimiz mana shu to'xtab qolish yo'q, kengaytirish. Endi ishni boshlaganimizda 30 kishi edi. Hozir mana 50 kishiga yetdi. Padari buzurgvori Sharifjon aka, volidayi muhtaramasi Hikmatxon opaning pand va nasihatlarini, ibratli o'g'itlarini yuragiga jo aylab kelayotgan Shukrullo uchun bugun imkon eshiklari keng ochilmoqda. Yurtboshimiz va hukumatimizning tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlovchi qarori va farmonlari Shukrullo Sulaymonovni to'xtovsiz ishlashga, yangi loyihalarni hayotga tatbiq etishga chorlamoqda. Bugun korxonada fitness klubi, ayollar va erkaklar salonlari ham ishlab turibdi. Ko'ngilochar o'yinlardan fuqarolarimiz bir olam zavq olmoqdalar. Ham ma'nan, ham jismonan chiniqmoqdalar. Eng muhimi, sog'liqlarini tiklamoqdalar. Mas'uliyati cheklangan jamiyatda 50 ish o'rni yaratilgan bo'lib, ishchi xodimlar o'z vazifalariga sidqidildan yondoshganlar. Tashrif buyurayotgan har bir kishiga yuqori malakali xizmat ko'rsatishga odatlanganlar. Jumladan Ilzoda Ahmedova ham ana shunday jonsarak xodimlardan. U fitness klubini boshqaradi. Korxonaning hisob-kitob ishlari ham uning izmida. Bowling servis maslahat cheklangan jamiyati shu kunlarda yangi o'z faoliyatini boshladi. Ya'ni ayollarni sog'lomlashtirish fitness zalini ochdi. Zalimizni ochishimizdan maqsad ayollarimizga e'tibor. Ayollarga o'zi azaldan qancha e'tibor qilsak shuncha kam. Bularda sog'lomlashtirish va go'zalligini tiklash maqsadida ochganmiz. Biz bu faoliyatni boshlashimiz uchun Qo'qon shahrida sanoat qurilish bankidan 300 million mablag' kredit oldik. Fitness zalimiz ichida har xil masalan ayollar uchun xizmat turlarini ham ochdik. Ayollar saloni, keyin ayollar uchun kosmetolog xizmatlari, sog'lomlashtirish kompleksiga asosan kerak bo'ladigan mana massaj xizmatlari va mana shular hammasi mana shu fitness zalimiz ichida mujassam. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, yosh rahbar katta oilaga bosh. Ukalari Habibullo va Sunnatullo uning yordami bilan talabalikning oltin davrlarini surmoqdalar. Rafiqasi Mushtariyxon, o'g'ilchasi Sharafulloh tadbirkorni ruhan qo'llab-quvvatlab turadilar. Darvoqi yosh tadbirkor o'z ustida ishlashni, o'qib o'rganishni ham yo'lga qo'ygan. U Toshkent yengil sanoat institutining birinchi bosqich talabasi ham. O'z bilimini ham amaliy, ham nazariy jihatdan boyitib borayotgan Shukrullo Sulaymonovni ta'bir joiz bo'lsa, ertaning istiqlolning chinakam vorislaridan biri deyish mumkin. Zero u bu sifatga loyiq tadbirkordir. 3 ko'prik tumani markazida zamonaviy me'morchilik an'anasiga asoslanib qurilgan bir inshoot bor. Bu yerdan kun bo'yi odamlarning oyog'i uzilmaydi. Bu malakali tadbirkor Tohirjon Sirojiddinov boshqarayotgan Orom Parhez taomlar oshxonasidir. Men shu oshxonani doimiy mijoziman. Doim birga tushlik qilamiz, chiqib shu yerda ozodaligi, ovqatlarini mazzaliligi, qizlarimizni xushmuomalaligi bilan ular hammaga mehr qozonishga Tohirjon halollik bilan shuncha ishni olib borishyapti. Toza va orastaligi, sanitariya gigiyena qoidalariga mosligi uchun ham bu yer doimo xo'randalar bilan gavjum. Faqat bu emas, taomlarning bahosi ham hamyonbop.
xizmatlar yuqori saviyada. Mazali, vitaminga boy, to'yimli, parhez milliy taomlar totliligi bilan xo'randalarni o'ziga chorlab turadi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 25 yillik ko'krak nishoni sohibi Tohirjonning el og'ziga tushishida ota-onasi Usmonjon va Mag'firatxon hojilarning duolari ijobatdir. U 1994-yildan buyon tadbirkorlik bilan shug'ullanib keladi va shu yillar davomida boy tajribaga ega bo'lgan. Prezidentimizga rahmat birinchi o'rinda. Hokimiyat bu bizga hamma kirsak hech qanaqa muammosiz hamma ishimiz bitiyapti. Kredit so'rasak, bir kunda beryapti kreditni bizga. O'zlari ham chiqib oling. Hech qayta bunaqa sharoit. Xo'randalar mehrini qozongan. O'z ishining usta fidoyisidir. Qo'l ostidagi 20 nafar ishchilari ham Tohirjonni mohir ishbilarmon, zukko tadbirkor sifatida e'tirof etadilar. Tohir akaning qo'llarida 3 yildan beri ishlayman. Hamma sharoitlar yaxshi. Hammamiz mamnunmiz Tohir akadan. Oilamiz mana shu yerda boshqarib, shu yerdan ro'zg'orimiz tervatib, hammamiz yaxshimiz. Iloyim baxtimizga sog' bo'lsin. Shunday ishxonalarni qurib, bizga sharoit yaratib berganlariga. Turmush o'rtog'i Nargizaxon bilan farzandlari Muhammadjon, Madina Bonu, Mohina Bonu, Mushtari Bonularni el koriga yaraydigan, ilmli, hunarli insonlar qilib tarbiyalab voyaga yetkazish Tohirjon Sirojiddinovning orzu maqsadidir. U hoji dadasi bilan mahallada kam ta'minlangan, ehtiyojmand oilalarga moddiy ko'mak berib turishi bilan ham hamqishloqlarini mehrini qozongan. Bu xislat uni el ichra aziz qilayotgan bo'lsa, ne ajab. Elimizda saxiy, tanti, tadbirkorlar qancha ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi. Zero ular yurtni obod etishda faol ishtirok etadilar. Yordamga muhtoj kishilarga madad beradilar. Yurtimizda esa ko'plab ish o'rinlari yaratilishiga ham sabab bo'ladilar. Bu esa davr talabi, vaziyat taqozosidir. Bu da'vatga labbay deb javob beruvchi tadbirkorlarning safi yanada kengayaversin. Dunyo hayron kelarlar, o'zbekimni bilarlar, manga xamas qilarlar, oh meni vatanim bu. Dunyo hayron kelarlar, o'zbekimni bilarlar, manga xamas qilarlar, oh meni vatanim bu. Yaprog'i ko'ngilginam qarog'i onamdayim tuprog'i oq mani vatanim bu bog'larda bahor bor tog'larda viqor bor vatanim bu soylari to'lib boqar oyxon boshqacha boqar yuraklarga o't yoqar oh meni vatanim bu bog'larda bahor bor
qozonmas, sahrolari to'zonmas, quyosh nurim qizg'onmas, oh meni vatanim bu. Yuzlari ham qozonmas, sahrolari to'zonmas, quyosh nurim qizg'onmas, oh meni vatanim bu. Har daraxtning yaprog'i ko'ngilginam qarog'i, vatanim bu. Bog'larda bahor bor. Tog'larda bahor bor. Tunlarda nahor bor. Oh meni vatanim bu. Oh meni vatanim bu. Vatanım bu.